assalomu alaykum hurmatli bog'bonlar uh, mana sizlarga bugun uh, yon shoxlarga qilingan payvand va ularning holati haqida qisqacha ma'lumot bermoqchiman hop bu yong'og'imiz uch yoshda chantlerde ekilgan faqatgina chantler bo'lib chiqmagan bunar bizdan shularni uh, o'zgartirishni iltimos işte, qildi bog'di egasi kelib o'sha bog'ni ichida xullasir e, sakkiz yuz to'qqiz yuz tup yong'oqdan e, yigirmatasi boshqanar bo'lib chiqdi biz ularni payvand qilib o'zgartirdik e, mana ko'ryapsiz hmm. buni taxminan bir oycha avval payvand qilgandik mana yangi navda chiqardi surdi уже mana shoxga qilingan payvandi e, faqatgina uch kesimlarni qilmagan ekan bularni uch kesimlarni qilmagani uchun biz o'zimiz takror kontrolga kelganimizda kesdik u kesimlarni qildik mana ko'rib turibsiz shu yerda paymandimiz paymandimiz paymandimizni holati mana bu ham hamshoxga qilingan paymand paymandi rivojlangan holati mana qanchalik rivojlangan faqatgina liderga tepadagi shoxga liderga payvand qilmagandik uni endi payvand qilamiz shu tartibda ya'ni hosildorligi yaxshi bo'lmagan yong'oq navlariz bo'lishi mumkin misol uchun qayetandir olgansiz ekkansiz lekin o'zi aslidagi chiqmagan navlar bo'lishi mumkin deylik siz uch oy uch yil to'rt yil umrini bergansiz u yong'oqlarga mehnat qilgansiz lekin uni kesib tashlashga ko'ziz qiymaydi marhamat mana shu holatda o'zgartirishingiz bo'ladi bular уже kechki kuzgacha mana rivojlanishini ko'ryapsiz mana hattoki ustida mevasi ham bor mana ko'ring ustida mevasi ham bor mana ko'ryapsiz bular meva solmadi ya'ni xullas hech ustida meva ko'rsatmadi bular uch yil davomida hech qanaqa meva ko'rsatmadi ammo chantlerda berilgan bilasizki chantlilar har yil meva ko'rsatadi ya'ni hattoki siz yangi kurtak qildingizmi payvand qildingizmi pay pay kurtak payvand o'sha payvandni ham meva ko'rsatish kerak o'shandagina bu ishonchli bo'ladi mana ko'ryapsiz bularni mana biz shoxlarni kesdik uh, payvandni da o'rnatdik xudo xohlasa bu kech kuzgacha ishoning bu 1 metr 1.5 yarim metrgacha chiqadi bular xuddi uh, shunday tartibda siz ham ya'ni hosildorligi kam bo'lgan yong'oqni kesib o'rniga buni olib tashlab boshqa yotdan ekib uni umrni vaqt o'tkazish kerak emas mana e, shunday shoxlariga payvand qilasiz qarabsizki bir yildan keyin bu yuz foiz mevaga kirib ketadi biz e, yon shoxlariga qilganimiz sababi shundaki ya'ni bilasizki e, mevali shoxlar rivojlantiriadi chandlerlarda. biz yozgi kesimlarda bu narsani ko'rsatgan edik xuddi shunday tartibda bularni yon shoxlariga urdikki birdan shu mevali shox sifatida rivojlanib ketadi ular. xudo bir yildan keyin bemalol qo'rqmasdan bundan meva olinadi e'tiboringiz uchun rahmat sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa murojaat qilishingiz mumkin telefonimiz 93 lik e, 665 70 27 99 lik kod bilan besh yuz to'qson